Musulmonni oyog'ini tagida o'ti bo'ladi. Bo'shashgan, lattavo, chiqyapman hozir uydan 40 minutda chiqib, qayerdasan desam, mashina kutyapman. Uni odamdan qochish kerak. U вообще u конченый, tugagan u. U yaqinlashib bo'lmaydi. U biznes ham qilib bo'lmaydi, u bilan quda ham bo'lib bo'lmaydi. Doim parod qiladi. Bu xotin kishi 40 minutda chiqsa to'g'ri. Erkak kishi 7 minut, 3 minut. Oldin sir payti armiyada bitta guyt yopilgan. O'chgungacha bitta armiya kiyini bo'lgan, tasavvur qilyapsizmi bolalar? 40 sekundga yaqin yonadi oldin. Hozirgilar 10 sekund yonsa kerak guyt cho'pilari. Sir paytda guytda katta bo'ladi, yo'g'onroq bo'ladi. O'chgungacha yonib kiyini bo'lgan, kiymasa yana отбой degan. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun bo'lgan o'sha. Keyin hali orqaga tortganda tuyib yuborishgan bolalar. Sanidi biz 4 marta kiyinib yechin deydi. Musulmonni oyog'ini tagida o'ti bo'ladi. Bo'shashgan, lattavo, chiqyapman hozir uydan 40 minutda chiqib, qayerdasan desam, mashina kutyapman. Uni odam.